Biz şehirdeki 5 kıvatlı imaratta yerleşkemiz, lakin şehirde balant imaratlar ham ko'p. Lakin bular juda ham balant emas, şu 9, 10, 11 kıvatlı imaratlardan ibaret. Endi bu yerde şu subtropik zonaga xos akatsiya daraxtlari, sarf daraxti ve başka o'simliklar mavjud. Antalya shahrida uylar, imoratlar bir nechtasi birlashib city deb atalar ekan. Bizga uchragan kumush evlar, ya'ni kumush uylilar CT'sini ko'rib turibmiz. Bu yerda A, B, C blokli va shu ko'chani qarshisida shu CT'ni D, E bloklari joylashgan. Bular shu osmon opar binolardan iborat. Bizi xonadonimizdan chiqib chap tomonga qaraganimizda tog'lar oldida bulutlar ko'p edi, lekin keyingi ko'chaga kelganimizda u bulutlar asta-sekin ko'rina boshladi. Sizlar uzoqda turib ko'rib turgan bulutlar shu shaharni o'ng tomonida joylashgan tog'larning ko'rinishi. Ularni ayrimlarida tog'lar, qorlar bor, ular chaproqda. Biz dengiz tomon o'z yo'limizda davom etamiz. Yana chap tomonda baland osmon o'par binolar. O'ng tomonimizda park yoki xoli joy. Bu yerda chilan aylantiradi. Yer va kichiklar uchun joy edilyapti. Bu yerda mulk egasi xohlaganda imorat quradi. Bular odatda baquvvat odamlar, ularni bitta joy emas, boshqa mulklari ham bor.